So'zimiz so'ngida Muhammad Said Ramazon Butini hayotlarida bo'lib o'tgan bir voqeani aytamiz. 2013-yil vafot etdilar bu kishi. Juda ham olim kishi. Juda ham tafsirda, fiqhda, hadisda, har bittasida muhaddis, mufassir, faqih, olim odam, taqvodor odam. Ayollar vafot etdi. Ismi Amira edi. Ayollar vafot etgandan keyin borib dafn qildilar, uylariga keldilar va xat yoza boshladilar. Vafotlaridan keyin buni shogirdlar ko'rib qoladi bu xatni. U kishi ayollariga xat yozyaptilar. Ey Amira, sen ketgandan keyin hech narsa o'zgargani yo'q. O'sha hayot. Sen ketgandan keyin sen bor paytingda keladigan mehmonlar kelyapti hali ham. Sen borligingda chiqqan quyosh sen o'lganingdan keyin ham chiqyapti hali ham. Sen borligingda gullagan daraxtlar sen ketgandan keyin ham gullayapti. Sen vafot etganingdan keyin qancha chiroyli qizlar bor, bildim. Qancha chiroyli ayollar bor ekan, bildim. Birisi bundan chiroyli, birisi bundan chiroyli. Lekin Amira, seni sog'indim men dedilar. Men bilan kechalar tahajjudga turishlaringni sog'indim. Men Qur'on o'qiganimda orqada piqillab yig'lab turishlaringni sog'indim. Menga Rasulullohning hadislarini aytib bering deb oldimda injiqlik qilib turishlaringni sog'indim. Men salom berganimda orqamda ro'mollaring bilan turib tabassum qilishlaringni sog'indim. Men bilan birga o'rik daraxtining tagida Allohning oyatlarini, tafsirini o'rganishlaringni sog'indim. Har doim men ishga ketayotganimda ismingiz bu dunyoda Said bo'ldi. Ilohim jannatda mana shunday Said baxtlilardan bo'ling deyishingni sog'indim. Ey Amira, sen bilan Alloh azza va jallani birga gaplashib o'tirishlarimizni sog'indim. Lekin buni men topolmayapman dunyo hayotda. Na do'stlarim foyda bermayapti bunga. Na bir ishchilarim foyda bermayapti, na shogirdlar hech kim foyda bermayapti. Mana shunday holat sog'indim. Sog'intirib o'rgan ekanda ayol. Shunaqa yashagan ekanki, eri bilan sog'intirib o'rgan ekan. O'lgandan keyin 10 yil, 20 yil o'tdi. Faqatgina o'sha holatni eslar, faqatgina o'sha holatni gapirardilar Muhammad Said Ramazon Butini. Nima uchun? Ayol shunaqa bo'lsa, erini Alloh taolo tomon chaqiradi. Erini Alloh azza va jallaga bog'laydi. Payg'ambarimiz alayhisalom sunnatlarga ergashishga undaydi. Halol nafaqaga ro'zg'or toping deydi. Eri ishga ketayotganda, "Sayyidim, biz ochlikka qanoat qilamiz, lekin harom luqmani yeb qo'yib jahannamga tushishga toqat qilmaymiz. Agar jahannamga tashlaydigan luqma olib kelsangiz, sizdan rozi emasmiz agar. Undan ko'ra pulsiz qaytib keling uyga. Ozgina bo'lsin, halol bo'lsin, peshana teri bilan topilsin, biz rohatlanib jannatga kiraylik bu ozuqani yeb. Kechalar tahajjudga to'ying, uyg'oning, karvonga qo'shiling oldingilarning karvoniga. Rasululloh aytgan ekanlar, tahajjudga turinglar chunki bu oldingi salaf solihlarning hayotida bo'lgan eng katta yaxshi ishlardan degan ekanlar. Oldingi Rasulullohdan oldingi solihlarning yo'li bu. Har bir payg'ambarning yo'li tahajjudda turish. Duolar ham tahajjudda qilinadigan duolar hammasi. Bizga oilamiz ham yordam berish kerak ekanda, biz ularga ham yordam berishimiz kerak ekan. O'shanda jannatga kirganda fi ahlina mushfiqin, ahlimizda qo'rqib yashaganimiz yaxshi bo'lgan ekanda deymizda.